insonga bitilgan taqdir shu ekan. Javob berarkanmiz qilganimizga, savol tug'iladi olimlik nedir? Biz ham olimdirmiz bilganimizga. Talab qilinmaydi bizlardan uchmoq, yo yulduz misoli tezlikla ko'chmoq, faqat bilib qo'ydik shu error sirtmoq. Biz ham olimdirmiz bilganimizga. Quyoshning taftidan chiqqan ezgulik, butun bashar uchun rahmat deyulik. Birodar shu ekan senga ko'rgulik, biz ham olimdirmiz bilganimizga. Olimlar Qur'onni olishganda yod, hadisdan ko'ngilga quyiladi dod. Bizga ham yetarli ashyolar hayhot, biz ham olimdirmiz bilganimizga. Olimlik aslida payg'ambardan iz, rasullar yo'lida bo'lmoq shart hargiz. Hadisda kelgan ehtimolimizmiz, biz ham olimdirmiz bilganimizga. Bugun ilm ahli tinmasdan so'zlar, bu go'zal so'zlarga tikilgan ko'zlar, u qadar xotirjam bo'lmaylik do'stlar, biz ham olimdirmiz bilganimizga.